48 kilogram geçe vazın toyfası. O'zbekiston terma jamoasi birinchi raqamli bokschi aynan shu vaznda hozirgi kunda Dinamo sport jamiyati a'zosi Bobo Usmon Boturov qizil burchakka chiqib keldi. Uning raqibi Mudofaa vazirligidan Jahongir Rasulov u ko'k burchakda harakat qiladi. Kecha Bobo Usmon Boturovning jangini kuzatdik. Sardor, aynan o'zingiz ham sharhlab bordingiz, adashmasam. Buxoro viloyati vakiliga qarshi Halimbek Utigenovga qarshi ancha og'ir jang o'tkazdi. Yosh sportchilarimizdan biriga qarshi bellashuv bo'lib o'tdi. Katta kuch yo'qotdi. Utigenovning xatti-harakati ancha ma'qul keldi. Qachon o'tiraman? Kuchli nomdor raqibini juda qiyin ahvolga bir necha marta solishga muvaffaq bo'ldi Utigenov. Shu bois jangdan so'ng muxlislar ham Utigenovga alohida olqishlar yo'llashdi, minnatdorchilik bildirdi. O'ylaymizki, yaqin yillarda Utigenovni ham ko'rib qolamiz. Tomosha qilish uchun ham biroz qiyin jang bo'ldi, aytib o'tishimiz kerak. Ya'ni kuzatish uchun ham qiyin jang bo'ldi. Bu yerda Bobo Usmon ancha ayollik ishlatdi, adashmasam. Yo, ayollik mayli, lekin Bobo Usmonni bir jihatdan aniq ko'proq zarbalar yo'lladi. Ya'ni jang g'alabaga erishdi, tajribasi baribir ish beradi. Utigenov har yosh, hammasi oldinda. Endi ko'proq klinchlar bo'ldi deylik, mana shu ko'rish, ya'ni boksdan ko'ra ko'proq klinchlarga berilib ketishgan edi sportchilar. Har ikkalasi bo'sh kelishmadi, xarakter borasida ham bo'sh kelmadi bir-biriga ushbu sportchilar. Ko'ramiz bugun qanday jang bo'lar ekan. Demak, Boturov Rasulov qarama-qarshiligi. Rasulov mudofaa vazirligidan Dinamo sport jamiyatidan Bobo Usmon Boturov. Bobo Usmon chap qo'lda hujumni boshlab, o'ng qo'l yaqiniga yetkazish harakat qildi. Hozir biroz ochishga muvaffaq bo'ldi va yana klinch. Ana shu Sardor joy kelganda aytmoqchiman, ochig'i kechagi jangdan ham kelib chiqib, Bobo Usmon mana shu klinchga kamroq kirsa yaxshi bo'lar edi. Endi uning uslubi shunday. Yo'q, uslubi shunday. 2012 yili Abbos Atoyev yarim finalda Yaponiyalik sportchi bilan chiqqan, ana shu klinchda ketma-ket bo'lganligidan so'ng ogohlantirish olgan. Rasman bir ochko farqi bilan yutkazgan yarim final, tasavvur qilyapsizmi? Agar mana shuni an'anaga aylantirib olsa, xalqaro maydonda qimmatga tushmasa bo'lgan qimmatga tushmasa edi demoqchiman Bobo Usmonga. Chunki Olimpiya o'yinlari yo'llanmasi bor bunda. O'x, o'ng qo'l to'rdan yonlangan zarba. Bobo Usmon qisqa masofada aniq harakat qildi. Hozir uni o'ziga tortib zarba yo'llashga harakat qilmoqda Rasulov. Yomon emas, ikkita zarbasini o'tkazishga erishdi. 69 kilogramgacha bo'lgan vazn toifasida Qubodjon Xoldorovni juda kutgan edim mana shu musobaqada. Undan Bobo Usmonga asosiy raqib deb e'tirof etilayotgan edi, ammo ayrim sabablarga ko'ra Qubodjon Xoldorov so'nggi pallada musobaqada ishtirok etmasligi aniq bo'lgan ekan. Rasulov yomon emas, hozir ikkita zarba yo'llashga muvaffaq bo'layapti. Klinch. Qorin qismiga yomon emas zarba. Oh, Bobo Usmon raqibini ring chetiga taqagan holda hujum davom ettiryapti. Himoyaga tegyapti mana shu zarbalar. Rasulov raqibning qarshisida chuqur himoyaga o'tib olyapti. Oqibatda shunday zarbalarni qabul qilishga majbur bo'lyapti. Aksariyati himoyaga. Himoyaga albatta. Shu sababdan ham Bobo Usmon ochilishgan izohot yo'q, o'zi tashlandi. Men Atoyev vazn boshqa edi-ku, og'ir vaznda bu normal holat edi. Nega ogohlantirish beradi hayronman. Ketma-ket bo'lgan edi-da mana shu vaziyat. Men yaqinda yana bir karra ko'rib chiqdim. Olim Muhammedov ham ustozi ham aytgan, nega mana shu pulni qilding? Biroz qo'ygandi. Birinchi raund yakuniga yetdi. Hozircha biror bir fikr bildirish qiyin. Tenglik. Tenglik. Baribir tenglik bo'ladi.
ularsiz iloji yo'q. Zarbalar mana shunda farq sezilmaydi. Короче, нам уже поля берут. Сюда берут демо. Сал юлыны кесип, қолларыны хава, урма сен ахсан хаваға чыгып турган. Банда ка барасың. Рендерде хаваға чыгып турган. Хаваға чыгып кем урган? Санге кеп отыр, сирчет деген. Хабарсам, ошо ишмат кимин. Хош карап. Уйгун сиздикнинг көрсөтмөлөрүн тыңладык. Endi murabbiy ko'kchisi faollashishni xohlab ham mana shunday ba'zi ko'rsatmalar beradi. Yana ham yaxshi boshlash uchun, lekin yomon ishlamadi ochig'i birinchi raundda. Mana takror lavhalar ham bunga yaqqol dalolat beradi. Jeb o'tmoqda. Aynan Bob Osmonning zarbasi hozir noaniq edi. Ko'ramiz. Sole post nelerge jab oh qani chaqir chiqarga qilmoqda hozir raqibini. Lynch boshni balaroq ko'tarish kerak Bob Osmon deb referi ko'rsatma berdi. Yomon emas. Mana endi masofani imkon qadar yomon emas. Klinchdan qochishga harakat qilyapti Rasulov. Oğdurup oza bir gözler basın yöneşke hareket kılıp gördü. Rasulov. Koryan'a tordan yöneşken zarbı. Rasulov da otu yaptı. Bob Osmonov'un taşlandı. Şabir yaptı zarbalarge. Rasulov. Ve ozu karen. Yakkalik lekin aniq zarbalar yo'llashga muvaffaq bo'lyapti Rasulov. Yaqinlashishga e'tibor bering Sardor. Yana bir hujum ajoyib tarzda harakatlarni amalga oshirmoqda Rasulov. Asta-sekin mana shu jangda o'zining ustunligiga ishonni bormoqda. Yana chap qo'lda qarang, himoyalanib turib raqib ochilgach zaqot yo'q zarba yo'llayapti. Bu kabi musobaqalarda Sardor birinchi raqamga ham oson emas-a. Unga qarshi o'zgacha bir tayyorgarlikdan chiqishadi. Mana Rasulovdan ham buni ko'ryapmiz. O'ng qo'l zarba Rasulovdan yana Bob Osmon ikkinchi raundni boy beryapti. Birinchisida erkin ishladi, birinchisida yaxshi harakat qildi. Zarbalar nisbatan ko'proq bo'ldi, lekin ikkinchisi u uchun juda muvaffaqiyatli emas. Undan hozircha endi yaqqol bitta aniq do'st pala partish yakkalik zarbalar bilan endi mana bunday himoyani yorib o'tishlar bo'lyapti. Buni ham aytib o'tishimiz darkor. Jeb. Endi Bob Osmon qo'lini baland ko'tardi. Endi u yaxshiroq harakat qarasa zarbalar o'tkazib yubormoqda. Raqib tezkorligini ishga solayotganligini sezdi, ko'rdi. Vaziyatni o'zgartirishga o'tdi. Mana bu endi xato, Bob Osmonga qisqa masofada ishlashga imkon berish xato. Jonlanishga harakat qilib ko'rdi, ikkinchi raund yakuniga yetdi. Mana shu yaqin masofaga kirish biroz qimmatga tushayotgan, lekin Rasul uchun. Qo'lini tushirib ishlamasan, tevatdi senga nima kerak sen? Qoringa urvasan-ku. U quchoqlash nima kerak? Unga kerak quchoqlash. Sen nima qilasan quchoqlashni? To'g'ribsan. 2 daqiqa menimcha ancha yaxshi harakat qildi, haqiqatan ham. Yana klinchga kirish jarayonida Bob Osmon uning hududi mana shu klinchlar yaqin masofadagi jang uning hududi. U bu yerda yaxshiroq mana shu joyda qolib ketgan jarayon ikkilik zarbasini o'tkazib yuborganligi.
bizga takroran namoyish etib berilmoqda. Tinimsiz ko'rsatmalar. Ko'ramiz 3-chi raund. Ana Rasulov masofani nazorat qilishga harakat qilyapti. Mana shuni davom ettirsa menimcha maqsadga muvofiq bo'lar edi. Murabbiy ham aytib o'tdi. O'ng qo'lda Bobosmon Botog'rov zarba yo'llashga muvaffaq bo'ldi. Mana chiqib ketdi. Charchadi menimcha biroz ha. Charchadi, harakatlar to'xtadi. Qolaversa klinchlar ham charchatib yuboradi. Kecha ham ko'rdi adashmasam 4 tur marotaba rasman ogohlantirish berilgan edi. Bobo Usmon ishtirokidagi jangda yaxshi Rasulov ochilib qolmoqda, biroz turib qolmoqda, qo'llar pastda bo'yasa Bobo Usmonga qo'l keladi, yaqin va o'rta masofa. So'nggi kuchlar ishga solinishi kerak. Bobo Usmon so'nggi soniyalarda endi sezdi, endi payqada raqib charchaganligini, uning esa jismoniy tayyorgarligi yuqori darajada ekanligini namoyish etmoqda. Bo'ldi. Jang yakuniga yetdi. Menimcha birinchi va uchinchi raundlar baribir Bobo Usmon Botog'rov ustunligida o'tdi. Ikkinchi raundni qo'yilmoqom tarzda o'tkazdi ochig'i Rasulov. Lekin Üçüncü round sonuna gelip benzinini tükep kaldı yahu. Yakılığı. Şimdi cismani tergelik. Bravo ben. Bobo Usmon Botog'rov ilk golü balan ko'tarilmoqda. Ve birinci üçüncü roundlar 12. Yomon emas Rasulov ham yo'q ta'sirot qildi. Faqat endi plazma jismoniy tayyorgarlik deymiz-ku, hozir asl tanqid emas Rasulov tomoniga. Bu yerda bir jihat bor do'stlar, mana shu pandemiya tufayli karantin qoidalari. Sportchilar intensiv o'sha faol mashg'ulot jarayonlarida baribir ishtirok etish imkoniyatlari chegaralandi. Barcha karantin cheklash qoidalari tufayli. Kimdir o'sha Zoom platformalar orqali mashg'ulotlar olib bordi. Baribir bu o'sha jonli zalda birgalashib murabbiylar bilan yetmaydi. Undan tashqari yilda hech bo'lmasa 3-ta 4-ta musobaqa ko'rmagandan keyin formani ishlab turish qiyin bo'ladi. Juda qiyin bo'ladi. Bosh to'qnashuvi. Ha, bosh keskin to'qnashuvlarini. Qo'yil rejissyorlarimizga topshirdimiz jarayonni. Bobo Usmon Botog'rovning qo'li baland ko'tarilmoqda. U yarim final ishtirokchisiga aylanyapti. Demak, navbatdagi jangga o'tamiz. Takror lavhalarni kuzatdik, ko'rdik.